Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Huquqshunos Baxtiyor Aminov. Huquqshunos advokat Abdujabbor Ochilov. Xalqaro toifadagi psixolog Azizbek Ahrorov. Pedagogika fanlari doktori professor Gulnora Ibragimova. Tibbiyot fanlari nomzodi dotsent Lola Abduqodirova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Xush kelibsiz. O'g'il onam haqida gapirmoq edim. Xo'p. O'zim onam vafot etgan edi. Oldin Termizda yashagan edik, keyin Angarga ko'chib keldik. Termizda yashagan edik. Xo'p. Onam vafot etgandan keyin bizni mamam ko'chirib kelgan shu yerga, Angarga. Keyin dadam ham men ham ketaman qizlarim bilan deb dadam ham kelgan biz mamam bilan. Keyin mamam shu yerda tomorqa olib bergan bizga. Qizlarim shu yerda yashaydi men bilan deb. Onangizni onalarimi yo dadangizni onalarimi? Mamangiz. Ayamning. Ha. Ayamning onalari. Xo'p. Keyin shu yerda keyin dadamni uylantirishganda. Aha. Oradan ancha vaqt o'tgandan keyin boshida ayam yaxshi edi, keyin o'zgarib qoldi. Bizga ishlamaysizlar, o'qimaysizlar, pul topasizlar deb baqirardi. Nechta farzand qolgansizlar, Iroda? Otam bor edi, opam ham yo'qolgan hozir. Muammo nimada? Dadam vafot etgandan keyin oradan ancha vaqt o'tib, ayam birinchi turmush o'rtog'i bilan ajrashib ketganda. Shu odam uyga kelib yashab yuribdi-da. Xo'p. Sizlarni uyingizdan demak? Ha, bizning uyimizda. Aha. Tomorqani ko'chirib kelaman seni dedi dadam yo'qolgandan keyin. Mayli dedim, keyin men ham boramiz dedim. Keyin ikki marta tomorqani sotib olardi. Dadang davolataman dedi, Toshkentga oparamiz dedi. Mayli bo'lmasa sotsang soting dedim. Dadamni davolatgan ham yo'q qurib. Yana qaytadan uy qurib berdim. Sizni ham farzand sifatida sizni ham ulushingiz bor. Mendan so'rama, ikki marta sotib yuborganda meni ham imzoyim bo'lishi kerak ekan sotayotganda. Kim sotgan? Ayam sotib yuborgan. To'xtang, uy joyi sotayotganda adres qayerda edilar? Yo'qolganmidilar yo bormidilar, qayerda edilar? Dadam yotib qolgan edi. O'zi bu oldi sotdi deyilayotgan gap haqiqatda notarial tartibda rasmiylashtirilganmi yo'qmi? Agar bu hujjatlar tasdig'ini topadigan bo'lsa, haqiqatan oldi sotdi bo'lgan bo'lsa, bular unda huquqi buzilgan shaxs sifatida murojaat qiladilar. Agar rasmiylashtirilmay qolgan bo'lsa, unda merosxo'r sifatida notariusga murojaat qiladilar. Xo'p. Uni ikkita yo'li bor yechim masalani. Shuning uchun avval holat haqiqatda qanaqa bo'lganini bilish uchun tug'ilganlik guvohnomalarini oladilar. O'zlarining fuqarolik pasportlarini olib, kadastr xizmatiga murojaat qiladilar. Bizni falon-falon hududda shunaqa joyimiz bor edi. Shu joy bugungi kunda kimning nomida? Qanaqa hujjat bor? Kadastr xizmati rasman javob beradi, chunki otalari vafot etgan, farzandga berishga majbur. Begona emas u. Haqiqatda shu naqa joy bor, u kimning nomida bugungi kunda? O'shanga qarab, agar otalarining nomida qolgan bo'lsa, unda meros ola oladilar ulush. Agar oldi sotdi bo'lib ketgan bo'lsa, unda aniq kiritish kerak, aytadilar 22 yarimi qolgan deyaptilar. Balki yarimi otasi nomida qolib ketgandir hali. Holatga to'liq oydinlik kiritmasdan turib, hozir Irodaga qanaqadir bir nima deydi, ma'qul keladigan maslahat berishni iloji yo'q. Iroda xola, yana bitta savol bersak maylimmi? Mani savolim shunaqaki, otangiz bilan o'sha o'g'il onangiz orasida farzand bormi? Farzand yo'q. O'g'il ukalaringiz, uqalaringiz yo'q, demak, ikkiga bo'linadi. Assalomu alaykum. Sizni bu Irodani otasi bilan nikoh munosabatingiz fiqhiy idorasida rasmiylashtirilganmi? Ha. Men 20 yil yashaganman. Qonuniy zaksingiz bor, demak? Yaxshi. Iroda qizimiz aytibdiki, uy joy sotilgan, 22 sotix edi, yarimi sotilgan degan gap aytibdilar. Shu jarayon qanaqa rasmiylashtirilgan? Shunga aniqlik kiritmoqchi. Va haqqoniy rasmiylashtirgan. Mening xo'jayinimning o'zi sog'lig'i yo'q edi. Yotib qolgan odamni men bu vaqtim ko'tarib,
Xo'p. O'zining tajlik bilan sotildi. Uni ozroq davolatdik, lekin shu uyni qurib oldim. Endi ularni yo'q degan uchun doktorlar. Shu yarmini sotishi qanaqa rasmiylashtirilgan, qayerda rasmiylashtirilgan, shu qiziqtiryapti bizni. Angarda? Yo, tushundim. Qaysi idorada rasmiylashtirilgan? Qanday qilib rasmiylashtirgansizlar? Nima hujjat qilgansizlar demoqchimiz? Haqqoniy bu. Notariusga borib, notariusda notarial harakat o'tkazib sotdinglarmi, er xotin? Ha? Siz ham o'zining roziligi bilan sotilganmi? Masalan, men bir so'm pulini ishlatganim yo'q onam. Biroz aytsam aytmasam deb o'ylanib turuvdim. Menimcha endi biz bilmaymiz-ku u marhum o'sha o'tib ketgan bilan qanaqa munosabatda bo'lgan. Nimagadir mening fikrim shunaqa bo'layaptiki, u ota o'tib ketgan ota bilan bu ayolni kelishuvi ham shunaqa bo'lganmi deyman-da. Men kasal holimga sen qaraysan menga. Keyin senga mana shu joyni tashlab ketaman degan ma'noda. Muddat nuqtai nazaridan to'g'ri kelmayapti. 15 yil ham 20 yil ham kasal boqqanlari, sababi qizimiz 24 yoshdaman deyapti. Agar hisob-kitobini chiqarsangiz, bu bulat ikkalasi hali ikkinchi oilasini qurgan paytida yo'q kasal bo'lib qolgan bo'lib chiqib qolyapti-da. Hozir irodani qachon turmush chiqqanini aniqlaylik. И onasi qachon vafot etganligini, buni qachon uylanganini, o'zi chiqib keladi hisob qilib. 9-10 yosh bo'lgan bo'libdi shunda. Iroda? Ha, ana. Biz hozir o'gay onangiz bilan, Gulshod opa bilan bog'landik. Lekin suhbatimiz oxiriga yetmadi. Suhbatlashishni xohlamadilar. Go'shakni qo'yib qo'ydilar va bitta gapni eshitdik. Siz ularni urganmisiz? Yo'q, urmaganman. Gulshod opani urganmisiz? Yo'q, urganim yo'q. Borib hammaga, u hammaga qishloqqa ham shunday deb gap chiqarganda meni urdi deb. Men borib urganim yo'q lekin. Urush janjal qilganmisiz borib? Yo'q, urush janjal qilmaganman. Tomorqani taklif qilgan ekanlar, nimaga olmagansiz? Tomorqani taklif qildim, biz bordik uyiga, siz qaraymiz dedim. Siz dadam bo'lmasa endi siz kim bilan yashaysiz dedim. Sizga qaraymiz, kelaylik shu yerga deb maslahatlashib ko'raylik dedim, mayli dedi. Keyin shu nima bo'ldi, keyin shu erikib boshladi-da. Xo'p. Keyin bular borishdi. Men borganim yo'q keyin. Keyin bormadingiz. O'g'ay shu o'g'ay onangiz bilan otangiz turmush qurganiga qancha bo'ldi? Necha yosh edingiz unda siz? 3 yoshda edim. 3 yoshda. Ularni turmushi yaxshi bo'lganmi, Iroda? Yaxshi yashashganmi? Yo'q, yaxshi yashashmagan. Endi savolingiz bo'lsa, beravering, beravering. Yaxshi yashashmagan. Har kuni uyimizda urushdan jal qilib o'tirardi ikkovi ham, dadam bilan ayam. Siz shuni guvohi bo'lgansiz, a? Ha, guvohi bo'lganman. Har kuni urushardi, pul topmaysizlar, yeklar qachongacha boqaman. Kim? Ayam shunday baqirardi har kuni. Otangiz doim kasal bo'lganmi? Dadam kichik mazasi bo'lmaganda, bular bozorda savdo qilar edi oldin. Savdo qilardi, keyin asta-asta miyasida nimadir bor ekanda. Nimada? Kallasida nimadir bor ekanda. Miyada. Ha, onkologiya. Xo'p. Asta sekinlik bilan keyin mazasi qochib yotib qoldi-da. Xo'p. Qancha yotdilar? 5 yillar yotdi. 15-20 yil qaradim deyapti-ku. Gulshod opa hozir aytyaptilar, 15 yil kasal boqdim deyaptilar. Yo'q, 15 yil yotmagan, 5 yillar yotib qoldi. Undan oldin o'zi harakat qilib ishlardi. Bizni shunda har kuni dadam bilan urishardi, dadam har kuni gaplashmay qolardi ayam bilan, 3 kunlab ovqat ham yemay qolardi. Singlim, mana shu otangiz hayot bo'lgan paytlarida siz u kishining qizlarisiz, baribirda ota ayniqsa o'g'illarga qaraganda qizlarga boshqacharoq mehrda bo'ladi-da. Hech gapirganmilar? Qizim, men o'zimdan kelgan senga mana shu joydan falon ulush beraman yoki senga falon narsalarni men niyat qilyapman deganga o'xshagan gap bo'lganmi? Yoki shunchalik otangiz butun mol-mulkni onangizga berib yuborganlar deb o'ylaysizmi? Nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Dadam lekin unday gap gapirmagan. Lekin ayam bilan ko'p chiqisholmasida, ko'p urishardi, har kuni urishlatardi. Demak, sizga uy-joy haqida va biror bir narsani qoldirish haqida otangiz sizga umuman gapirmaganlar, shundaymi? Lekin bir marta momamdan tilxat yozdirib oldi, Irodaga beraman deb. Momamdan deydi. Yotib qolishidan ancha oldin. O'sha tilxat bormi? Tilxat lekin yo'qolib ketgan. Bir marta shu yozib bergan edi-da. Irodaxon, keling bir narsaga aniqlik kiritaylik. Hozir o'sha
otangizga berilgan, hozirgi o'g'i onajat turgan yer maydoni kimga tegishli ekanligi ma'lum bo'lib qolyapti. Siz buvingiz, momangiz haqida gapira boshladingiz. Agar imkon bo'lsa, tuman kadastr xizmatiga murojaat qiling, tuman kadastr bo'limiga. Ular sizga qayerdan borib tekshirtirib kelgan edi, dadamning nomida ekan u. Agar otangizning nomida bo'lsa, unda siz meros masalasini ko'tarsangiz, siz ulush ola olasiz u yerdan. Ulushadi-ku, meni nomim deydi-ku. Yo'q, shuning uchun o'sha gapni o'sha gapni yaqinda ana tomorqa salig'idan qog'oz kelgan ekan, shu dadamning nomiga deb kelgan ekan-da. Yo'q, Irodaxon, to'g'ri tushuning, u hujjat sizda haqiqatda mulk. Mulk hali otangizning nomida ekanligini tasdiqlamaydi. Siz mana maslahatimga to'g'ri tushuning, tuman kadastr filialiga murojaat qilsangiz, sizga bu yer joy yoki bu turar joy kimning nomida ekanligi haqida ma'lumot bera oladi va uni nomiga nima hujjat asosida o'tganini bera oladi. Faqat siz o'zingizning tug'ilganlik guvohnomangizni olib borasiz, agar imkon bo'lsa, yoningizda bo'lsa, otangizni vafot etganligi haqidagi o'lim guvohnomasini olib borasiz. Shunda bu ma'lumotlar siz uchun sir hisoblanmaydi. Kadastr xizmatini tuman filiali sizga rasmiy ravishda berishga majbur bo'ladi. Hozir rasmiy ravishda sizga kerak bo'ladi sudga. Ana o'sha hujjatni olsangiz, men boshlovchiga telefon raqamini qoldiraman. Imkon bo'lsa, bu hujjatlarni qandaydir yo'l bilan yetkizsangiz, biz sizga to'g'ri yo'nalish bera olamiz. Bundan keyin siz qanday yo'l tutishingiz kerakki, o'sha joyga nisbatan, turar joyga nisbatan, o'sha hovli joyga nisbatan sizning mulk huquqingiz yuzaga kelishi uchun yoki bu masala qaysi idorada ko'riladi? Meros tartibida notarial idorada ko'riladimi yoki bu nizoli holat sudda ko'riladimi? Faqat bitta narsani esdan chiqarmang, siz bu holatni bilgan kuningizdan boshlab da'vo qilish muddati o'ta boshlaydi. Shuning uchun ehtiyot bo'lasiz va tezroq bu narsani harakatini qilib, xat hujjatlarini joy-joyiga qo'yish kerak bo'ladi. Irodaxon, hozir Baxtiyor aka aytgan gap so'zlarni, fikrlarni tushundingizmi? Yana ham sizga aniqroq tushuncha berishlari uchun, yana ham aniqroq yo'l yo'riq ko'rsatishlari uchun, yana ham aniqroq sizga yordam berilishi uchun ko'rsatuv tomonidan huquqshunosimizning telefon raqamlarini sizga beramiz. Xohlagan paytda va o'zlari aytganlardek muddatni ko'p cho'zmasdan, vaqtdan unumli foydalangan holatda ularga qo'ng'iroq qilasiz, bog'lanasiz va ularni taklif va tavsiyalariga binoan to'g'ri yo'nalishni topasiz. Bular aytgan xat hujjatlarni ijtimoiy tarmoq, Telegram orqali jo'natasizmi? Bu tomonini o'zingiz gaplashib, kelishib, maslahatlashib olasiz va ko'rsatuvimiz nomidan sizga albatta beg'araz yordam ko'rsatadilar. Maylimi? Mayli. Rahmat va ko'rsatuvimiz huquqshunosi Abdujabbor akaga rahmat aytmoqchiman ko'rsatuvda ishtirokingiz uchun va ma'lum bir sabablarga ko'ra ko'rsatuv oxirigacha ishtirok etish imkoniyatlari yo'q. Sizga rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yana ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Mana hozir iroda bilan gaplashilganda o'z-o'zidan ko'rinib bilinib turibdi-da baribir. Lola opa aytganlardek, to'g'ri, biz biror bir ko'rsatuvda kimnidir yoni, kimnidir yonini olmaslik tarafdori emasmiz. Lekin Gulshod opa bilan gaplashganimizda ularni fikrlaridan va irodani o'zi bilan gaplashganimizda ham ularni fikrlaridan ko'rinib turibdiki, qaysidir ma'noda murojaat egasi haq. Muhammadxon aka, o'zingiz ham gap ohangidan sezgandirsiz, gap ohangidan bilgandirsizki, ularni Azbek aytganlardek o'zini kasalga solib yotib olishlaridan, demak, majburiyatdan qochmoqchilar. Demak, mana shu uy-joyni o'zlari ham boshida aytdilar, yo'q, bermayman deb turib oldilar. Buni qanday izohlash mumkin? Xo'p, endi ba'zi muammolar bor. Bu muammoga sababchi odamlar boshqalar bo'ladi, lekin aziyat chekuvchi odamlar boshqa bo'ladi. Meros masalasi xuddi shunaqa narsa. Ya'ni hozir ko'p ko'rsatuvlarda shu narsa kuzatilyapti. Mol mulk borasiga odamlar kelgan paytida hech narsani bermayman. O'zini haqiqatini o'rtaga tashlaydi-da, o'zi xohlagancha ish qilmoqchi bo'ladi. Lekin kechirasiz-u, o'zi eng og'ir haq bu shu insonlarning haqqi hisoblanadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, inson deganlar, o'sha biror bir insonda qarzi bo'ladigan bo'lsa, qabrida kishanlangan holatda yotadi deganlar. Tasavvur qilingda, bu juda og'ir narsada bizni bir insondan qarzimiz bor. Go'yoki bularni o'gay onalarini men gapirayotganimiz mavzuga xos qilib, bularni o'gay onalarini agar bu qizlaridan qarz bo'lib shu dunyodan ketishlariga to'g'ri keladigan bo'lsa, hadis bo'yicha aytilayotgan holat qiyomatga qadar kishanlangan holatda yotadi. Bu juda og'ir holat-ku. Masalan, uyimizda bir kecha kunduz qolib ketishni o'ylab ko'raylik.
bemor bo'lib, kasal bo'lib, doimo faoliyat qilib yurgan, xizmat qilib yurgan inson 3 kecha kunduz uyda qolib ketishligini o'zi kechirasiz-ku, xuddi kunlarimiz oylarga ulanib ketganga o'xshaydi-da, endi inson qabrida, qorong'i bir joyda, oyoqlari, qo'llari kishanlangan holatda qiyomatgacha yotishi qanaqa holat bo'ladi? Nahot mana shu mol mulk degan narsa har qancha bizga qiziq ko'rinmasin, bu shunchalar darajada insonni bir qiyinchiligiga olib kelishligini bilib turib, biz yana shu mol mulkni talashda davom etadigan bo'lsak. Ya'ni bir inson aytayaptilar, ya'ni bir ota 3 o'g'li bor ekan, 3 o'g'li bor ekan, mana shu bemor bo'lib yotib qopti-da, go'yoki o'g'illarini ko'proq o'ziga e'tiborini jalb qilish maqsadida o'sha katta o'g'liga aytibdi, "O'g'lim, sen men qarigan paytimda, kasal bo'lgan paytimda agar meni parvarish qilsang, men bir joyga tilla ko'mib qo'yganman." Ha, tilla ko'mib qo'yganman. Ana shu joy mendan kelgan, mana shu mulk senga. Ikkinchi o'g'il kelgan, unga ham shunaqa gap. Uchinchi o'g'il kelgan, unga ham shunaqa gap. Aytadilar, kulgi bilan gapiryaptilar-da. O'g'illar avvalgidan ham ko'ra mehribonroq bo'lib ketibdi-da dedilar. Otaga kecha kunduz kelayotganmish dedilar. Taom ko'tarib, unisi, otajon sizni yaxshi ko'raman, buni yaxshi ko'raman. Keyin ota vafot etibdi. Ota aytgan joy, ya'ni tilla ko'milgan go'yoki joy bitta joy ekan, 3 ta o'g'ilga ham alohidadan aytilgan joy. Ochib qaralsa, bir hayvonni shoxi bor ekan, mana shu shoxi ichiga maktub tiqib qo'yilgan ekan. Ya'ni o'g'il o'stirib, o'g'il o'stirib, o'zidan kelgan mol-mulk qoldirib ketganiga qaraganda otaga mehr ko'rsatgan farzandlarga jazo bo'lsin, qabilada shunaqa xat yozilgan ekan deb o'zlarini yoqlab gapiryaptilar-da. Ya'ni insonni yosh katta bo'lgan, farzandlarga o'sha mol-mulkni taqsimlab berish vaqti kelgan. Inson xohlagan vaqtda oyoq-qo'lni cho'zib yuborish mumkin, kechirasiz. Lekin mol-mulkni berishni o'ylamayapti-da. Odamlar o'ylaydiki, bilmayman shu narsani tushuna olmayman. Nima mol-mulkni qabrgacha olib ketaman deb o'ylaydimikin deyman-da. Mana shuning uchun dinimiz o'ta ehtiyotkorlik bilan mol-mulk borasida farzandlarga mehr ko'rsatish, mehr ko'rsatish haqida gapiradiki, bu mehrda, bu mehr. Mana shuning uchun hozir agar mana shu ota hayot bo'lganlarida qizni shunaqangi nochor holatga tushib qolishini bilganlarida hozir boshqacharoq muomala qilardilar. Lekin men o'ylaymanki, mana shu holatni ko'rib turgan, hali tirik bo'lib turgan, hali to'shakda bemorlik holati mixlanib yotgan otalar o'zini hali qizini, o'zini o'g'lini hali o'ylamayotgan bo'lsa, mana shunga o'xshagan holatga tushib qolishlari mumkin. Va Gulshod opa bitta fikrni aytdilar-da, Iroda, aynan otasining o'zi qiziga hech narsa qoldirmasligini xohlagan. Umuman hech narsa berilmasligini xohlagan deb. Otangiz bilan munosabatingiz yaxshi bo'lmaganmi? Otam bilan munosabatimiz yaxshi bo'lgan. Mahalladagilarda ham ayamana qilib olganda, gaplashib, "Mening nomimga o'tkazib berasizlar" deb. Mahalladagilar ham ayam taraf bo'lib ketganda. Yo'q, otangiz bilan munosabatingiz yaxshi bo'lganmi? Yaxshi bo'lgan-a. Sizga yaxshi munosabatda farzand qiz sifatida yaxshi ko'rib, yaxshi muomala qilganmilar? Endi singlim yana bitta gapda, bilib qo'ying, mana shu oilani ta'minoti, uy joy bilan ta'mirlash masalasi siz zimmangizda emas. Shu narsani ham juda yaxshi bilib qo'ying singlim. Keyin dinimizda yosh kattalarga nisbatan hurmat ko'proq ustun turadi. Agar singlim sizning qalbingizda adovat hosil bo'lib, ya'ni o'gay onaga nisbatan senimi shoshmay tur qabilidagi agar chora ko'rayotgan bo'lsangiz, bu fikringizdan qayting. Bu yaxshi ish emas. Mayli, shu otangizning xotiralari uchun ham bu yaxshi ish emas. O'gay ona bo'lsa ham, Lola opa masalan, o'sha ona bilan birga yashalgan, ona deyilgan, ya'ni otaga bemorlik paytida mayli 5 yil bo'lsin. Masalan, 5-1 kun bo'lsin. Mana shu qiz qaray olmagan paytida shu ayol qaragan, ikkinchi tomonini ham gapirishimiz kerak albatta. Mana shu ayol qaragan, shu ayol mana shu holatni qo'ygan. Agar sizni turmush o'rtog'ingiz shu narsaga siz da'vat qilayotgan bo'lsangiz, singlim bu da'vatga uchmang. Aslida uy joy bilan singlim uy joy bilan ta'minlash, eshitib turing. Uy joy bilan ta'minlash sizning turmush o'rtog'ingiz vazifasi. Hozir Lola opa, bu insonning turmush o'rtog'i chetda qolyapti, ketyapti-da. Masalan, erkak kishi-ku, ayol kishini yeb ichishi, kiyim kechagi, mayli qiynalsin, kechirasiz. Biz ham shunday yillar bo'lgan, ijaralarda yashaganmiz. Lekin kechirasiz-ku, qanaqangidir meros haqida o'ylamaganmiz. Mehnat qilganmiz, peshona ter qilganmiz, yillar o'tgan, fursatlar o'tgan. Mehnat evaziga erishildi. Shuning uchun bu singlimiz yoshlar, bularning turmush o'rtoqlari ham yosh. Demak, ayni ishlaydigan, ayni mehnat qiladigan, o'ziga uy joy quradigan, o'zi uchun o'zida tashvish qiladigan darajadagi yoshda men
ikkinchi tomonni ham o'ylab qoldingda. Chunki agar bunaqangi mavzularni keyin ochaversak, Shahlo, masalan, o'ylab qaraylik ikkinchi tomonini ham. Hamma qizlar ham tinchgina munosabatda bo'lib turgan, mol-mulk talashga o'tib ketmasmikan? Na, masalan, men ham haqqim bor ekan-ku, nega jim yuribman? Men ham shu narsaga o'tib ketsam-chi degan holatlarga ham o'tib ketish mumkin. To'g'rimi, Dilara? Muhammadxon, men bir narsani aytmoqchiman-da. Shu fikrlaringizga fikr bildirmoqchiman. Masalan, aytaylik, biz insonmiz. Insonmiz. Har birimiz mana shu irodani o'rnigami bir qo'yib ko'raylik-da. Masalan, mani momomdan qolgan yer, mani otamdan qolgan joy, mani o'lgan onammi, onasi olib bergan joy. Butunlay begona odamlar kelib turib olishi. Lola senga alam qilarmidi degan savol tug'iladi. Men ham bu dunyoimdan u dunyoni ko'proq o'ylaydigan yoshdaman. Hali 24 yoshda emasman. 24 yoshli qiz bilan 60 yoshli ayolning qoni bir xilda emas, lekin menda ham da'vat qiyotdi shu narsaga. Nima uchun degan savol. Bu qizda esa bu savol 10 karra yuqori. Mana shuning uchun ham haligi aytganimizdek men Gulshodaxonga ham o'sha onalariga ham murojaat qilgan bo'lardim. Hali mana shu advokat nimada huquqshunosimizning gaplari menga juda ham yoqdi. Har bir vijdonsiz insonni ham qaysidir bir nuqtacha vijdon bo'ladi. Men juda ham xohlardim mana shu ayolni o'sha vijdoni uyg'onishini. Mudo o'ylab qarasa bu qizim aytvotdiki, iroda aytvotdiki, 3 yoshligimda otam uylandi deyapti. 3 yoshli bola, go'dak, xohlaysan, xohlamaysan bu onaga talpingan, o'gay ona deyishni bilmagan u. Uni talpinishiga o'sha Gulshoda qaragan, hech bo'lmaganda ovqat pishirgan, mehr azgina bergan-ku, lekin Gulshodani atrofida o'zi uchun emas, uni mulkiga egalik qilish uchun bo'lgan atrofida qo'shtirnoq ichidagi xayrixohlari, mehribonlari ko'payib borgan. Bular hali etilgandek jigan, jigarman deb kirib olgan. Mana ikkinchi marta telefon trubkasini go'shagini ko'targan inson nima Gulshodan hali yotib qolganiga achinganidan keldimi? Kim ishonadi 5 sekundda yuragi yomon bo'lib yot. Qani man kim ekan u? Mardlarcha trubkani olib, qani kim qildi deb urush uchun bizaga hali hamla qilgan insonlar. Uni shunaqa o'rab olishganki, Gulshoda haligi azginagina Allohdan qo'rqsa, ozginagina yetimni haqidan qo'rqsa, men o'ylaymanki, shu ko'rsatuvni ko'rgandan keyin u ozgina mana shu iroda tarafga qadam bosadi deb o'ylayman. Shu savolni berishni xohlayapman men ham. Iroda, o'sha 3 yoshingizda onangizdan qolgan paytingizda bu ayol sizga onalik mehrini ko'rsatganmi? Farzandim deb bag'riga bosganmi? Boshida yaxshi edi deyapti. Ha, Gulsh, iroda yo'q, ayamdan men xafa emasman. Ayamday ko'raman endi. Mayli, hamma narsani unutaman men. Nima qilgan bo'lsa ham. Yo'q, bolaligingizda munosabatlar qanday bo'lgan? Munosabat uncha yaxshi bo'lmagan. Lekin baribir qaragan, to'g'rimi? Qaragan, ha, men ko'proq momamnikida yurganman. Ha. Uyimizda har kuni urush-janjal qilardi. Bizga ishlaydilar, pul topasizlar. Mislarda boqayapman deb har kuni uyimizda urush-janjal bo'lardi. Demak, o'g'il onasi ko'proq mehnat qilganlar. Qilgandan keyin singlim. Singlim. Ha. Demak, o'g'il onangiz ko'proq mehnat qilganlar, ko'proq pul topganlar, to'g'rimi? Shunday demoqchimisiz? Ha, shunday demoqchiman. Mana, o'shanchun sababi ham bor-da. Xo'p. Iroda, ularni o'zlarini farzandi yo'qmi? Farzandi yo'q. Farzandi yo'qligidan ajrashgan edi. Ha. Va otangizga turmushga chiqqanlar va bu turmushlarda ham farzand bo'lmagan. Yo'q, farzandi yo'q. Lekin bitaylar deb bizga har kuni urush-janjal qilib, nima deb? Katta bo'lgandan keyin ishga chiqib ketdi. Opam ham qishloqqa gap-so'z qilardi, dangi opam ham gap-so'zlarga chidolmay o'zini osib tashladi. Yo'q. Qanday qilib? Hozir bu meros masalasi meni
Исимдан хам чиқай деб турибди-да, Лолапа. Мени ҳозир ўйлантираётган, барчамизни керак бўлса бир қайғуга солаётган ҳолат онани қилаётган ишлари фарзандга. 3 ёшлик қизалоқ, масалан, опангиз неча ёш бўлганлар? Опам энди коллежни битирган эди, 18 ёшда эди. 18 ёшда. Я бу 3 ёш бўлса, 5 ёш бўлгандир бу уга онангиз келганда. А, 5 ёшда бўлган. 5 ёш. Кўрибсизми? Онани буларга бўлган муносабатини сўрамоқчиман, Муҳаммадхон ака. Тўғри, ҳозир онаси маълум бир сабабларга кўра вафот этиб, ўгай оналар қўлида тарбия топаётган фарзандлар йўқ эмас. Лекин баъзи бирларини эшитамиз, ўзини фарзандидек, ўзини жону жигаридек бағрига босиб, оқ юб, оқ тараб меҳрини зиёда кўрсатаётганлар ҳам бор. Лекин бундай инсон оналар демайман. Бундай инсонларни бундай хатти-ҳаракатларга қандай изоҳ билдириш мумкин? Ўзи аслида ўша отам илинч билан фарзандларига қараш учун олгандир ўша аёл. Албатта, ўзи аслида бундайда, масалан, ўша фарзанди билан бирга турмушга чиқиб келадиган аёл ёки буни акси, а? Масалан, отада фарзанд бору, аёл yolg'iz келяпти. Никоҳ борасида, ўзи шу диний томондан агар биз буни ёрчи ҳаракат қиладиган бўлсак, бу болларга қараш ихтиёрли ҳисобланади. Мажбурият деб айтишлик қийинроқ бу вазиятларда, лекин агар ихтиёр билан шу ишни бажарадиган бўлса, етимни бошини силаш билан тенглаштирилган динимизда бу нарса. Яъни пайғамбар алайҳиссалоту вассалам ана ва кафилул ятим, мен ва етимни сақлаб олган инсон ҳакада фил жанна деганлар. Жаннатда мана шу иккита бармоқларни кўрсатиб, мана шундай ёнма-ён бўламиз деганлар. Кўряпсизми? Ўша сиз айтганингиздек onasi vafot etib ketgan qizaloqlar, biri 3 yosh, masalan, biri masalan kichkina 5 yosh deylik masalan, mana shunaqangi murg'aklar, bular o'sha paytda yetim bo'lganda, mana shu yetimlarning boshini silash, mana shu yetimlarga insoniylik qadr-qimmatini ko'rsatish, masalan, hattoki biz umrimizda ko'rmagan payg'ambar alayhisolatu vasallamni jannatdagi darajalari qanaqa? Ya'ni o'sha darajada men bilan yonma-yon deyaptilar go'yoki-da. Mana shunaqangi bir sharafni qo'ldan chiqarib yuborib, buni aksi bo'lsa nima bo'ladi? Endi qarang-da, Muhammadxon, siz ijobiy tarafini, shu ayol bajara olmagan va mukofoti qanchalik ulug' ekanligini aytyapsiz. Endi menda bitta savol tug'ilyapti-da. Mana shu Gulshoda bularni dilini og'ritibdi. Qizni osishgacha, o'ziga o'zi qo'l ko'tarishgacha oboribdi, tuhmatlar qilib. Yana qolganiga, qolgan qizni Али мероста отасини уйидан ҳақини олган, яъни етимни ҳаққига хиёнат қилганларга қанақа жазо бор? Энди мана шу ўринда етим йиғласа дедилар, Аллоҳнинг арчиларига тушади. Яъни ким буни йиғлатди? Ҳа? Масалан, онаси тупроққа кўмилган ёки отаси тупроққа кўмилган инсонни ким йиғлатди деган нидо чиқади дедилар. Қаранг, масалан, тасаввур қилинг-да, бу бола йиғлаяпти-да. Уни ҳимоятчиси йўқ. Боланинг қалби вайрон бўлган. Масалан, мана шунақанги нидо чиқади, деяптиларда. Буни тасаввур қилиш керак-да. Ана шу пайтда қаҳр билан турган, ғазаб билан турган, уни ер билан яксон қилиб ташлаган, уни қалбини вайрон қилган, кечирасиз-у, ҳаттоки ўзини мана шунақанги бир ҳолатгача олиб боришга бир сабаб бўладиган бир муомалаларни қилган инсон қиёматда қанақанги ҳолатда бир қолишлигини биз мана шу ҳадис ўзидан билсак бўлади, албатта жуда оғир ҳолат. Иродахон Сизни холангиз, ҳам қайнонангиз, турмуш ўртоғингиз, қайнотангиз, яқинларингиз қандай фикр билдиришяпти сизни ҳозирги ҳолатингизга? Ҳолатим яхши. Йўқ, мана уй-жойга даъвогарлик қиляпсиз-ку ўзингизни ҳаққингизга. Улар нима дейишяпти? Ўзингни ҳаққинга ол деди, бироларга бериб қўйма деди. Қиналганим етади деди. Худо сизга узоқ умр берсин. Сиз отаңиз билан онаңизни ягона фарзанд деб ҳаётда қолган, мана шуни шун бўйича. Ва албатта ҳаракатни охиргача давом эттириш керак. Насиб этса сиз ҳужжатларни ташлаб берсангиз, биз мен ўйлайман, шунақанги қонли ичим топамизки, шунга ҳаракат қиламизки, ҳатто сизга бугунги кунда ҳали ишонмаган, сизга хайрхоҳ бўлмаган одамлар ҳам mahallani gapiryapsiz, boshqani gap. Ular ham uyalib qoladi qilgan xatti-harakatiga, ishiga. Sababi qonun shunaqaki, u hech kimni burnini qonatishni xohlamaydi. Hech kimni xafa qilishni xohlamaydi. O'z navbatida keskir va to'xtam
shunaqa bir holatga tushiradiki, yo'q, qonun shunday, shunday qilishga majbursan. Qonun shunisi bilan ham kuchli. Endi meros ishlari amaliyotda shunisi bilan muammoliki, bu qarindosh urug'larning o'rtasiga sovuqchilik soladi. Merosxo'rlar kimlar? U begona emas, akasi, opasi, onasi, shunaqalar. Qarindosh urug'lar o'rtasida. Shuning uchun imkon qadar biz amaliyotda harakat qilamizki, ularni yarashtirishga, bir kelishuvga olib kelishga. Nima uchun? Mulk mayli masalasi hal bo'lar, lekin buzilib ketgan munosabatlarni qaytib tiklab bo'lmay qoladi. Onaxonni boshqa oilalardan, narigi oilalardan farzandlari yo'q. Ertaga o'zlarining qarishlari bor. Birdan bir ularga qarash mumkin bo'lgan qiz qolgan. Qiz ham xolaga turmushga chiqqan. Agar bular o'z holatida o'sha qonuniy yechimni topib, masalani olib kelsak, shunday bo'ladiki, bular bir hovlini ikki chekkasida ikkasi yashaydigan bo'lib qoladi. Qo'shni bo'lib, bir devor bo'lib yashaydigan bo'lib qoladi. Vaqti keladiki, sog'ligi boshqasi nuqtai nazardan shu qiz chiqib, shu o'gay onadan, onasidan baro xabar olish kerak bo'lib qoladi. Ko'rasizmi qanday? Bugun nima deydi, yuqoriroq joyda turgan odam ertaga pastroq joyga tushadi, endi bunisi yuqori joyga chiqadi. Va psixologga savol berishdan oldin bitta narsani so'ramoqchiman. Iroda, uncha yaxshi munosabatda bo'lmagan deyapsiz. Har xil gap-so'zlar chiqargan deyapsiz. Lekin bugungi kunda men onamdan xafa emasman ham deyapsiz. Nima sababdan? Mayli, kechiraman shuncha qilganini. Farzandli ham bo'ldim oradan bir yil o'tgandan keyin. Oyog'i qiyshiq tug'ildi o'g'limning. Sen nima bo'lding? Mana xolang kelin qilib orada. Qanda nima tug'ding? U nogiron bola tug'ding dedi. Ularni ham kechirdim men. Bolani oyog'i hozir demak nuqsonli, shunaqami? Nuqsonli edi. Uni ham Toshkentlarga olib borib. Demak, mana shu o'g'i ona deyotgan insoningizda qanaqangidir yaxshiliklar ham bor, hozir gapirish xolamayapsiz faqat. Shundaymi? Qanaqangidir yaxshi fazilatlar ham bor, faqat hozir gapirish xolamayapsiz. Shundaymi? Biron marta kelib xabar olmagan, bitta mahallada turamiz, bitta ko'chada. Xo'p. Kelin bo'lib tushgan xonadoningizdan. Ayam deyman endi. Shuncha yil qaradi dadamga. Yaxshi. Mahalladagilar yarashtirib qo'ydi, uning uchun ham. Endi yana bir narsa-da, boyaga Irodani gapirgan gapi yaqinda uy to'lovlarini to'lash bo'yicha yaqin orada deyapti. Otani nomiga kelgan to'lovlar. Mani fikrimcha, endi siz huquqshunossiz, men huquqshunos emasman. Lekin ana shu hujjatlarni o'zini ham bir tekshirsa, shu hujjatlarim soxta bo'lib chiqadigandek. O'zi qoidasi bo'yicha, soliq kodeksi bo'yicha mulk yer solig'i kadastr hujjatiga asosan hisoblab beriladi. Bular yagona interaktiv bazaga ulangan. Endi hozir oldindan taxmin qilib xulosa qilishni xohlamayapman. Gapirayotgan gaplariga qaraganda ishora shungaki, uy joy hali ham otam nomida. Lekin uni biz hozir hammani oldida, tomoshabinlarni oldida xulosa yasab qo'ysak-da, ertaga hujjatda boshqacharoq vaziyat chiqib kelib qolsa, yana odamlarda asoslantirilmagan, haqiqatga mos kelmaydigan xulosa keltirib qo'yamiz. Shuning uchun ozgina shoshilmayapman. Ichimda bir 50-60% ishontiribman, haqiqatdan otasini joyi ekanligiga deb. Shuning uchun aytibmanki, masalani ijobiy yechsa bo'ladi degan ma'noda gapirayotganim shundaki, ozgina shoshilmaylik, hujjatlarni olaylik. Keyin bir hali izoh tarzida bo'ladimi, boshqa tarzda bo'ladimi? Shunaqa masala ko'rilgan edi, mana shunday bo'lib yechimini topdi. Albatta, baxtli oila bo'lib, bir hovlini ikki chekkasida ikkita oila yashashyapti. Juda ham yaxshi bo'lardi, chunki ko'rsatuvimizni samarasi, murojaatni natijasi sifatida biz ham xohlagan bo'lardik. Ijobiy tomonga yechim bo'lganidan keyin baralla efir orqali mana shu holatni oshkor etishni. Endi psixologga bitta savol bermoqchiman. Mana hozir Lola opa aytdilarki, bugungi kunda Gulshod opani atrofida qo'shtirnoq ichidagi mehribonlari ko'p. Ularga gap o'rgatuvchilar ko'p. Shu sababdan ham hozir Gulshod opa aslida qarshi bo'lganlari bugungi kunda to'laqonli qizga qarshilar. Demak, ularni ongini zaharlayotganlar bor-da. Aytmoqchimanki, Gulshod opani ayblari qanchalik bor yo'q, bundan biroz ehtiyot bo'lib gapirishimiz kerak. Bu birinchi masala edi, ikkinchi masala mana hozir mana chalkashlik bo'lib turibdi demayapti. Shu ma'lumotni eshitganimdan keyin aniqlik kirdi. Gulshod opamiz
endi farzand ko'ra olmas ekanlar tushunishim bo'yicha. Bunday ekan, birinchi turmushda bo'lmabdi, ikkinchi turmushda bo'lmabdi, o'z-o'zidan shu xulosaga kelyapmiz. Endi shunday ekan, bepushtlik deb bir tashxis qo'yadigan bo'lsak, bepushtlikni psixosomatika, mana ko'p gapiraman передачада, psixosomatika har bir kasallikni psixologik kelib chiqish sababi. Avval o'sha mana hissiyot deb gapirdingiz, Lolapa, o'sha hissiyotlar bir og'rir ekan, ikki og'rir ekan, 10 og'rir ekan, oxiri dotdi, bitta organga o'zini urar ekan-da, bir nima kelib chiqar ekan. Shu bepushtlikni oladigan bo'lsak, bu aynan ona tomonidan zulm ko'rib katta bo'lgan ayollarda, qizlarda bepushtlik uchrar ekan. Ya'ni Gulshod opamizni taxmin qilishimiz mumkinki, bu yerda o'zini onalaridan zulm ko'rib, o'zini onalaridan zo'ravonlikda, o'sha kaltak tagida qolib katta bo'lganliklarini taxmin qilishimiz mumkin. Tabiiy holatki, Gulshod opamiz bu yerda men kimdirni yonini olib kimdir oqlamoqchi emasman aslo. Lekin Gulshod opamizning xatti-harakati, o'sha qizni seva olmagani, o'sha qizlarga qattiq gapirgan, mehr bera olmagani. Nega? Chunki ular mehr berishni bilmaydi, mehr ko'rmagan, mehr olmagan. Ana endi bevosita sizning savolingizga keladigan bo'lsak, o'sha atrofidagi odamlar endi kim qanday elinchda uni o'zi biladi, Xudo biladi albatta. Lekin o'sha taxminlarga qaraganda o'zidan himoyachi yasab olganda ular. Aslida shu Gulshod opamizning uyi joyi bo'lmaganda o'sha himoyachi bo'la olarmikan ular shu holatda? Gulshod opamiz ertaga misol uchun ko'chada qolib ketsalar, Xudo asrasin, o'sha himoyachi bo'larmikan yo uyiga chaqirib bir piyola choy berarmikan? Bizning taxminlarimiz to'g'ri chiqib, ilohim to'g'ri chiqsin. Mana shu uja otaning nomida bo'lib, qiz ham haqli ravishda haqdor bo'lsa bo'lishi mumkin-ku. Gulshod opaning o'zi ham bu uy joyiga nisbatan agar onasi bilan o'gay onasi bilan bularni nikoh munosabati rasmiylashtirilgan bo'lmasa fiqhiy idorasida bu yagona merosxo'r bo'ladi. Yo'q, ona menimcha o'tgan zakstan. Men ishonmayapman. Bu nimagadir men ishonyapman. Men ishonmayapman. Endi fikrimni o'tgan deyapti. Yo'q, men ishonmayapman. Qiz ham aytayapti chunki. Zakstan o'tganmi bular yo'qmi aniq bilasizmi, bilmaysizmi? Zakstan o'tgan. Qonuniy zakstan ko'rgansiz a? Yotib qolgan edi, zakstan o'tdi degan. Aytvomanmi, Gulshodan atrofida qaranglar, aytayotgan o'rgatuvchilarga aytayotgan fikriga qarang. Yotib qolganda zakstan o'tgan deydi. Bu nima degani? O'tgan. Kasal bo'lib yotib qolgandan keyin. Chunki ayol kishi joy unga qoladi deydi. Ayol kishi o'sha xizmat qilayotgan payti bo'lgan. Erkak o'sha xizmatga muhtoj bo'lgan holati bo'lgan. To'g'rimi? O'sha manfaat bo'lgani uchun men sizga qarayman, ha? Men sizga qarayman. Kelishuv bo'lganda o'rtada. Shuning kelishuv bo'lganda endi bu ko'rinishda. Men senga qarayman. Oqib oqtarayman. Sen menga uy joyingni qoldirib ketasan degan ma'noda. Kasalmand erkak esa ko'rib turibdi, bir qizi o'tib ketgan, ikkinchi qizi turmushga chiqib ketadi, kuyovni qo'lida qolishni xohlamasa, menimcha bu narsaga rozi bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi fikrimni yakunda bitta narsani Gulshod opamizga tavsiya qilib aytmoqchi edim. Opajonimiz agar ko'zlarini ochib, hozir mana ularda o'sha mehr ko'rmagan dedik-ku. Kim boshini silasachi, mana yetimda bor-ku shu narsa. Kim yetimni boshini silasa, o'shanga nozlanib ketaveradi-ku. O'shanga surkalib ketaveradi yetimlarimiz. O'shaning uchun Gulshod opamizda ham shunaqa holat bor-da, kimdir ertaga ular yonida turmaydi. Ertaga mana shu qizimiz kelib so'nggi manzilga kuzatadigan inson menimcha mana shu qizda. Xudo o'zlariga farzand bermabdi, lekin shu farzand onasi sifatida, chunki nevarali onasi yo'q, buning farzandi yo'q. Nevarali bo'libdilar, buvi bo'libdilar, momo bo'libdilar endi ularni nimasi gapirganda. Buni qadriga yetish kerak, buni joyiga qo'yish kerak. Qani endi Xudo ikkalasiga ham insof bersa-da, bular shunday yarashib, sizga bo'ldi, bizani boshqa bezovta qilmanglar, biz juda yaxshi yashayapmiz, juda yaxshi kelishib oldik desa-da, biz yo'q, qoyil, rahmat. Mana bularganki masalan yechimini topdik. Bizning maqsadimiz ham shu. Agar bizni tomosha qilib turgan bo'lsalar, bizni ko'rib turgan bo'lsalar, Gulshod opa sizga aytar so'zlarimiz, berar savollarimiz, ko'rsatadigan ekspertlarimizning taklif tavsiyalari ko'p edi. Lekin muloqotimiz davom etmadi, til topisha olmadik. Fikrlarimizni oxirigacha eshitmadingiz. Sizga ekspertlarimiz ta'kidlaganlardek va ko'rinib turibdi, mehribonlar, qo'shtirnoq ichida sizga yo'l-yo'riq ko'rsatadiganlar, balkim muloqotimiz davom etishini xohlamadimi, lekin shunday bo'lsa ham bizni ko'rib turibsiz degan ilinchda ekspertlarimizning fikrlaridan xulosa chiqarishingizni iltimos qilmoqchimiz va o'zingiz
o'ylab, o'zingiz fikr yuritib, eng yaxshi yo'li ham shu aytganlardek, qizingiz bilan va Baxtiyor aka aytganlardek, nevarangiz bilan til topishib, hattoki bizni keyingi qadamlarimizga ham, huquqshunosimizni keyingi yordamlariga ham balkim zarurat tug'ilmas. Kimda qanday fikr bor edi? Men xulosa sifatida bir narsa degan bo'lardim. Menimcha shu meros talashish, boshqa holatlarini ko'rilayotganda, mana shu Gulshod opadan bitta o'tinch, ona sifatida, ayol sifatida, mana shu mana juda chiroyli gap aytdilar. O'zlarida farzand yo'q ekan, shu erkak orqali qizli bo'ptilar. O'zlarida farzand yo'q ekan, navarali bo'ptilar. Bu ne'matni qanchalik shirinligini his bila qila olganlarida mana bu yerla ham ko'zga ko'rinmasdi. Shu yerda yugurgilab yurgan navaralarni barlariga bitta bosganlarida hamma narsa unut bo'lardi. Mana shuning uchun ham agar Gulshod opa shu ko'rsatuvni ko'rayotgan bo'lsalar, mana aytadigan gapim, hadib haligi siz o'zingiz homilaringizga, yoningizdagilarga emas, balki qalbingizga ham quloq solishingiz, hali aytilgandek kichkinagina vijdoningizni uyg'otib, ana uni oziqlantirib turib, mana shu qizga mehr ko'rsatsangiz, haligi Muhammadxon aytganlardek, yetimi katta kichigi yo'q. Mana bir 70 ga kirgan paytda otalari o'ldi, uni mana men endi chin yetim bo'ldim deb 70 shunda men aytganidim, voy, 70 yoshda ham yetimman. Demak, yetimni yoshi katta, kichigi yo'q ekan. Shu qiz endi mana chin yetim ekan. Mana shuni boshini yana bir karra silasangiz, u sizni ayam deb turibdi, onam deb turibdi. Men ularga hech ham yomonlikni ravo ko'rmayman deb turibdi. Birozgina hali psixologimiz aytganlardek, shirin so'zlarni bir-biridan ayamasalar, olam guliston bo'ladi. Yer hammamizdan qoladi, sizdan ham qoladi, bizdan ham qoladi. Shuning uchun murosa eng chiroyli narsa. Va men ham shu o'rinda bir fikr bildirmoqchi edim. Gulshod opa o'zbek ayoli o'sha o'ziga xos bo'lgan onalik mehri bilan, ayollik fazilatlari bilan boshqa millat vakillaridan doim ajralib turadi. Chunki onani mehrini, ayolga xos bo'lgan o'sha eng nozik fazilatlarni birorta bir inson bera olmaydi farzandiga. Aslida siz juda ham xursand bo'lishingiz kerak edi, mana Lolipam aytganlaridek nabirali bo'lgan kuningiz. Nabirani bag'ringizga bosganingizda hamma narsani unutib yuborishingiz kerak edi. Haqiqatda dunyo, mol, mulk, bu narsalar hammasi odamdan qolib ketadigan narsa. Ertaga mana shu iroda sizni kuningizga yaraydi deb o'ylayman. Iroda ertaga sizni qaraganingizda issiq sovug'ingizdan xabar oladigan qiz bo'lib qoladi. Men shunday deb o'ylayman. Shu uchun bir hamma bo'lib o'tgan narsalarni unutib, murosiy madora qilib, bir-biringiz bilan yarashib ketsangiz, biz ham mana shu ko'rsatuvni ezgu niyatlar bilan boshladik va ezgulik bilan tugatishni xohlaymiz. Va sizning o'rtangizdagi munosabatlar faqat yaxshi tomonga o'zgarishini tilab qolamiz. Rahmat. Xulosa o'rinda faqat yaxshi niyat qilib qolamiz. Barcha niyatlarni, fikrlarni aytib o'tdim. Fikrimni bildirib o'tdim. Shuning uchun yaxshi niyat qilib qolamiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshilikka bo'lishiga. Rahmat. Men amaliyotimda bitta narsa misol keltiramanda, bir meros ishi ko'rilganda vasiyatnomani yozgan odam tagiga tushuntirishni bergan. Nima uchun bunisiga ko'proq, bunisiga kamroq? Shunaqangi tushuntirib yozganlarki, Xudo senga farzandimga katta farzand, senga boylik, davlat berdi. Sen ko'p narsaga muhtoj emassan, lekin sen farzandim bo'lgani uchun men ham senga beryapman. Rozi bo'lgin mendan. Tinch o'taygin desam, nariyoqda meni qilgan ishimga nima qilmaylar shaxslaring. Mana bu opangga ko'proq narsa beryapman. Sababi uni mana qanday vaziyati bor, turmushi bo'lmagan, turmush o'rtog'i vafot etgan, ikkita o'g'li bor, qiynalib qolmasin deyapman. Shunaqangi chiroyli qilib yozib ketganlar. Men o'ylayman, bu bitta holatni muhokamasi qolgan yurtdoshlarimiz uchun keyinchalik bunaqa muammolar kelib chiqishini oldini olishga harakat qilishimiz kerak. Domla to'g'ri aytdilar. O'lim haq, uni tan olishimiz kerak. Bugundir, ertadir, qachondir, lekin biz doim shunga tayyor bo'lishimiz kerak va o'zimizdan keyin tinch yotishimiz uchun, o'zimizdan keyin muammo chiqmasligi uchun, mana bunday qilinib, hali
vafot etgan palonchi degan gap bo'lmasligi uchun avvaldan harakatimizni qilishimiz kerak. Bolalarga ham, yaqinlarga ham, turmush o'rtog'iga ham hammasini tushuntirib, ochiq-oydin hammasini joyida hal qilib ketishimiz kerak. Qachonki bizdan keyin muammo qolmasligi kerak. Mol mulkni bo'lmasdanmi, bo'la olmasdanmi, vasiyat qila olmasdanmi vafot etgan insonlarni farzandlari o'rtasida yoki mana shunday holat aynan shunga o'xshash holat ham bo'lgan bo'lishi mumkin-ku. O'gay ona va farzandlar o'rtasidami? Unaqasi ham bor. Unaqasi ham bor. Hayot shunchalik turlicha va shunchalik rang-barangki, uni har doim bitta holatni qolgan holat takrorlanmaydi. Albatta nimadir o'zgarish paydo bo'ladi. Misol uchun bularda o'gay ona bo'ladigan bo'lsa, kimdadir o'gay ota bo'ladi. Kimdadir bo'lsa, bularni o'gay onasini farzandi yo'q, o'zining ikkita farzandini olib kelgan bo'ladi. Shunaqangi chegaralashib ketib qoladiki, amaliyotda ham o'sha ishlaydiganlar ham, sudyalar ham qiynaladi qaror qabul qilishga. Sababi unisini ham huquqi buzilmasligi kerak, bunisini ham huquqi buzilmasligi kerak. Va bu jarayon uzoq davom etadi. Ko'p yozuv-chizuv bo'ladi, ko'p shikoyatlar bo'ladi buni ustidan. Gohida sudni qabul qilgan qaroridan norozi bo'ladi taraflar. O'zi hali ichkaridagi vijdon aytib turibdi, to'g'ri-ku. To'g'ri-ku, lekin men degan narsasi, nega men qolib ketishim kerak degan narsasi davom etadi. O'sha uchun ham sizdan iltimos qilmoqchi edim, nafaqat Irodaxon uchun. Balki bizni tomosha qilib turgan ko'plab teletomoshabinlar uchun huquqiy tomondan aynan mana shu masalada to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatib maslahat berishingizni toki vaqt o'tgandan keyin mana shunday kelishmovchiliklar, urush janjallar, qarindosh urug'lar o'rtasida o'sha meros talashish natijasida yuz ko'rishmaslik holatlari bo'lmasligi uchun bizda hamma ham bilmaydi. Ko'pchilikdan bilmaydigan bitta qoida bor. Vasiyatnoma bir nechta bo'lishi mumkin. Qonun talabiga ko'ra oxirgisi kuchga ega bo'ladi. Bizda ko'pchilik keksalarimiz muddatiga qarabmi? Muddatiga qarab. Misol uchun bugun bunaqa bo'lishni xohladi, keyin fikri o'zgardi. Yana boshqacharoq bo'lishni xohladi. Vasiyatnoma bu mulk egasini oxirgi qarori. Mulk egasini vafot etishdan oldingi qarori. Shuning uchun biz uni hurmat bilan qarashimiz kerak va shunday bo'lish kerakki, vasiyatnomani berayotgan paytda u aqli xushi joyida bo'lish kerak va berayotgan qilayotgan qarorini mazmun mohiyatiga yeta olish kerak. Boya hamkasbim savol berdilar, o'sha rasmiylashtirilgan degan paytda notarial idoraga borgan paytda is xushlari joyidamidi? Hamma narsani anglay olarmidilar degan savol qo'yildi. Chunki notariusda ham bu savol turadi. Ayniqsa keksa yoshda har xil vaziyat bo'ladi. Kimdadir qanaqadir kasalliklar. Ustiga ustak Iroda aytayaptiki, endi shu inson misolida aytaman-da. Bosh miyalarida kasallik paydo bo'lgan. Men shuning uchun hozir nima deydi, irodaga birdaniga shunday bo'lgan degan fikr aytmoqchi emasman. Sababi bu irodani gapi, u tibbiy hujjat bilan tasdiqlansa, tasdiqlansa unda umuman boshqacha natija bo'lib qolishi ham mumkin. Biz hozir bu yerda muhokama qilmagan natija bo'lib qolishi ham mumkin. Tushunarli. Fikringizni yakunlashingiz mumkin. Xuddi shunday. Fikrlar umuman o'zgarishi mumkin. Men shu bitta misol holatida qolganlarga ham qolgan fuqarolarimiz o'rtasida ham muammo keyinchalik yana chiqib ketishini oldindan olish maqsadida meros masalasiga juda ham nozik e'tibor bilan qarashlarini va ota-onalardan hammamiz bandaligimizni, o'lim haqligini tan olgan holda hech kimni xafa qilmaydigan darajada vasiyatnoma qilib qo'yish kerakligini lozim topaman, ma'qul topaman. Sababi bu ota-onani mulk egasini oxirgi qarori. Men o'ylayman, farzandlar shu qarorga garchi uni qaysidir ma'noda uni nazarida adolatsiz taqsimot bo'lgan bo'lsa ham, bu otaning, onaning mulk egasining oxirgi qarori bo'lganligi sababli hurmat qilish kerak. Bizda qonun yo'l qo'yadi, vasiyatnoma bo'yicha bahslashishga qachon? Qachonki shu merosxo'rlarning qaysi bittasi noqulay vaziyatga tushib qoladigan bo'lsa, misol uchun qolgan 5 ta farzandiga uy berdikda, bittasi uysiz qolib ketdi. Vasiyatnoma bo'yicha uyni bo'lib bersak 5 tasiga, ana 6-tasi ko'chada qolib ketyapti. Ana o'shanday hollarda u menchi, meni ulushimchi, meni haqqimchi, meni huquqimchi degan savol qo'yish mumkin. Qonun bu masalaga ichroqli yechim topgan. Albatta uning huquqini himoya qiladi, farzandi bo'lgani uchun himoya qiladi. Lekin biz masalani bu darajagacha borib yetmasdan ham yechimini topishimiz mumkin edi. O'zimiz shu darajada chekanlashtirib, murakkablashtirib yubordik. Misol uchun, mana otalarining o'lganiga necha yil bo'ldi? Onalarini vafot etganiga necha yil bo'ldi? Bu mulk masalasida necha yildan buyon bahslashilyapti. O'rtada aytilyapti, otasini miyasida qanaqadir bir kasallik aniqlandi. O'rtada aytilyapti, onam bunaqa bo'ldi. Hol gapirilayotgan har bir gapni tagida javobgarlik kelib chiqadi. Nimaga qonun buni himoya qilmaydi degan savol emas. To'g'ri, qonun himoya qiladi, lekin uni qonun himoya qilish uchun ham talab qilingan narsalar bor. Otasini o'limiga sababchi bo'ladigan bo'lsa, u merosdan mahrum qilinadi. Tushunyapsizmi, qanaqa darajaga olib kelinyapti? Iroda,
Demak, o'zingiz ham eshitib turibsiz. Ko'rsatuv efir vaqti tugab yakunlanib boryapti. Lekin siz bilan muloqot, ayniqsa huquqshunosimizni siz bilan gaplashadigan, suhbatlashadigan aynan mana shu mavzudagi fikr mulohazalar hali tugamadi. Va qayta aytaman, har tomonlama huquqshunosimizni yordamlarini beg'araz olishingiz mumkin. Marhamat. Mana shu o'rinda bir narsani o'zimiz guvohi bo'lib qoldik-da. O'sha diniy idoramiz tomonidan oxirgi paytlarda meros masalasiga oid bo'lgan masalalar e'lon qilinyapti. Oldin qilinmagan ish hozir e'lon qilinyapti. Bu ham ma'lumot sifatida hozir o'sha diniy idora tashkilotimiz bo'lsa, mana shu diniy idorani har bitta hududdagi o'zining vakilligi bor. Va mana shu vakillikda merosga oid bo'lgan ilmga ega bo'lgan shu mutaxassislar qo'yilishi harakat qilinyapti. Bu yanada samaraliroq. Qaysi bir ma'noda, ya'ni tasavvur qiling-da, 4 aka-uka o'rtasidagi mol mulk 3 aka-uka xulqi yaxshi-yu, lekin bittasini kechirasiz-u, bezbetligi uchun o'sha fojia darajasiga aylanib ketishi mumkin. Hech qaysi ota-ona o'zini farzandini o'zidan keyin odobli tutishligini kafolatini bera olmaydi, xususan mol mulk borasida, Lola opa. Shuning uchun bu diniy idoramizning yanada bir ko'rinishi mana shu nizolarni, janjallarni oldini olish va dinimizdagi xatti-harakatlar ko'rinishida mana shu insonlardan birini har bitta hududda yashaydigan inson o'sha ota hayotli paytida, ona hayotli paytida mol mulk borasida chaqirib, xonadonga aka-ukalarini, opa-singillarini hammasini o'tkazib qo'yib, keyin maslahat olib turib, tegishli bir qarorni kelishib olishlik imkoniyati ham bor. Mana shu narsani aytib qo'yishimiz kerak. Bu bizning foydamiz albatta. Va yana o'sha islom shariatida meros bilan hadiya degan narsaning o'rtasida farqli tomonlari bor. Inson bitta nozik narsa bor-da. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlarki, la vasiyata li varisin. Merosxo'rlarga vasiyat qilishga otani haqqi yo'q deganlar. Nega deganda, chunki Qur'oni Karim merosxo'rlarni hammasini haqqini taqsimlab bergan. O'shaning uchun ota qilishi mumkin bo'lgan narsa hayotli paytida nima qilish kerak degan savol turadigan bo'lsa, hadiya qilishi mumkin. Hadiya qilishi bu ham qonunan, demak, amalga oshirish mumkin bo'lgan narsa. Xuddi masalan, merosni qonunan qonunlashtirish mumkin bo'lganidek, hadiyani ham qonunlashtirish mumkin va bu juda ham chiroyli bir holat. Ikkinchi bir maslahatda endi bu ham mana shu bir chiroyli bir holat bo'lgan bo'lardiki, aka-uka, opa-singil, ota-ona hayotli paytida o'tirib, bir joyda kelishib olib, ya'ni masalan, deylik, oddiy misol, katta o'g'ilga, o'g'lim, mana kichkina ukangga alohida uy-joy birgalikda qildik. O'zbekchilikdagi ko'rinishda, to'g'rimi? Masalan, o'rtancha ukangga mana bu narsani qildik, to'g'rimi? Birgalashib, ha, qilindi. Endi uy-joy mana shu o'g'ilga qolyapti. Sizlar mana shu narsaga rozimisizlar? Men mana shu uy-joyni shu katta o'g'ilga hadiya qilaman. Ha, deb turib masalani qarang. Shunda ham masala bor ekanda, uy-joyini o'zida o'tirib turib, mana shu uy-joy senga hadiya deyishga haqqi yo'q ekan. Ko'chaga chiqib turib, ko'chadan turib, mana shu uy-joy, mana shu katta o'g'ilga hadiya desa otani, o'sha so'z inobatga olinar ekan va mana shu farzandlarga go'yoki qonunday bo'ladi. Bu yaxshi tomonlari bor-da, Gulnora opa. Masalan, ertaga aka-ukalar bir-biridan yuz ko'rmas bo'lib ketadigan, mana bunaqangi kechirasiz-u, o'sha kecha onasi bo'lgan inson, kecha qiz tutingan, bir-bir bilan maylida yoki mehr bilan yoki kechiras rioya bo'yicha qanaqangidir ona qiz o'rtasida yaxshi muomalalar bo'lgan, men ishonchim komil. Juda unaqangi yomon bo'lmagan, lekin oqibat nima bo'lyapti? Nimani aybidan, nimani holatidan o'sha paytda otalari to'g'ri qaror qabul qilmaganida. Onalari uzoqqa ko'ra bilmaganida. Men uzr so'rayman, yosh katta vakillarga, insonlarga nisbatan gapirayotganim uchun, lekin bu dinimizning me'yorlari va biz buniga amal qilmasligimiz oqibatida nimalar bo'layotganini ko'ryapmiz. Agar merosga oid 5 ta ko'rsatuv yozgan bo'lsak, kechirasiz-u, 5-tasida ham mol-mulkka ega bo'lgan odam boshqaga mol-mulkini berish xohlamayapti. Biz unaqangi tomondan ham gapiryapmiz, oxiratdan ham gapiryapmiz, qonun tarafdan ham qo'rqitib gapiryapmiz, lekin 5 ta ko'rinishda ham mol-mulkka ega bo'lgan odam hech qanaqangi ko'rinishda boshqalarga u mol-mulkni berish niyati yo'q. Ko'rdingizmi? Mana shungacha boradida. Biz vaqtida qaror qabul qilmasak, vaqtida aqlimizni ishlatmasak, farzandlarimizni bir davraga o'tkazmasak, o'sha ota o'sha joyda o'zini kuchini ko'rsatmasa, mana bu senga hadiya, mana bu senga hadiya. Endi mendan keyin bir-biringlar bilan tortishmanglar. Oqibat jigarchilik, ming yilchilik uzilmasin degan narsalarni mana shu agar biz bugungi kundan turib qiladigan bo'lsak,
o'ylaymizki, bunaqangi muammolar kam bo'ladi. Alloh taolo aytmaydi-da, to'g'risi ham. Ota-onadan farzandga ism, sharaf, tashqi ko'rinish o'xshashliklari, yaxshi tarbiya, o'rgatilgan kasb va hunar meros bo'lib qolgani ma'qulroq. Uni hech kim talasha olmaydi siz bilan. U sizniki. Va farzand unga Xudo yorlaqasinda va mana shu o'rgatilgan ism bilan, qo'yilgan ism bilan, mana shu sharaf bilan, mana shu kasb bilan o'zini yo'lini topsinki, murkacha masala yetib borishga ham hojat qolmasin. Bitta narsani o'ylab qoladi-da inson. Nahotki bitta qoringa siqqan 4ta, 5ta aka, uka, opa, singil bitta uyni bo'lisha olmasa. Bitta mol-mulkka da'vogarlik qilib, hattoki yuz ko'rishmas bo'lib qolish darajasigacha yetsa va buni natijasida Muhammadxon aka aytganlardek, buni asosi o'sha yoshi katta insonlarni bilib-bilmay o'sha qabul qilmagan qarorlari, bosgan qadamlari. Men amaliyotda bir ishni aytib berishganmanga, men ko'zim bilan ko'rmaganman. Bir meros ishi 13 yil ko'rilgan sudlarda. Meros talashkalar vafot etib ketgan. Ish bo'yicha merosga yo'l qo'yilgan. Endi merosxo'rlarning merosxo'rlari talashayotgan bo'lgan va ichida bitta aqlsiz chiqqanda, ey baraka topkurlar, ota-onamiz o'lib ketdi meros talashib. Ertaga biz ham shunday bo'lamiz, qo'yinglar sud ishini kelishib qo'ya qolaylik, nima xohlaysan o'zi deb o'rtaga kelishtirib, shuncha yil ko'rilgan ishni taraflar kelishuv bilan hal qildi. Mana birgina mavzu qanchalar bahs munozaraga, qanchalar taklif va tavsiyaga sabab bo'ldi-da. Birgina sizni ko'tarib chiqqan mavzuingiz ko'plab bir o'sha mavzu atrofidagi yo'nalishlarni ochilishiga ham, aynan mana shu yo'nalish bo'yicha boshqa teletomoshabinlarga ham taklif va tavsiya berilishiga turtki bo'ldi. Ko'rsatuv so'ngida, fikrlar yakunida sizdan so'ramoqchiman. Qandaydir bir o'zingizga tegishli xulosalarni oldingizmi yoki bir ko'nglingizni taskin toptirishiga sababchi bo'lgan fikr mulohazalarni tingladingizmi? Murojaat oldidagi holatingiz bilan mana bu ko'rsatuv yakunidagi holatingizda o'zgarish bo'ldimi? Marhamat, ko'rsatuv so'ngida yana nimalar demoqchisiz? Ha, rahmat sizlarga, ancha taskin topdim. Sizga ham rahmat. Ishonch bilan bo'lgan murojaat uchun va o'sha ko'nglingizda qandaydir bir taskin paydo bo'lgan bo'lsa, biz undan xursandmiz va qaysidir ma'noda oldimizga qo'ygan maqsadimizga ham erishdik desek bo'ladi. Bunga ishonch bilan bu so'zni aytishimizga sabab ko'rsatuv tugagan bo'lishiga qaramasdan, fikrlar studiyada yakun bo'lganligiga qaramasdan, lekin hali siz bilan suhbat davom etadi. Ayniqsa huquqshunosimiz bilan sizni o'sha o'ylantirib kelayotgan mavzu yechimini topguniga qadar bog'lanib turishingiz mumkin va boshqa ekspertlarimizni ham psixologik tomondan, diniy nuqtai nazardan va o'sha sizga yaqin insonlaringiz kabi maslahat, taskin kerak bo'lsa, xohlagan bittalarini telefon raqamlarini olishingiz mumkin va qo'ng'iroq qilib sizni o'ylantirayotgan savollarga javob topishingiz mumkin. Sog' bo'ling. Mayli, rahmat. Sizga ham rahmat aytamiz, muhtaram mutaxassislarimiz. Vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun, taklif va tavsiyalar uchun, foydali maslahatlar uchun va murojaatlar taqdiriga ham befarq bo'lmaganingiz uchun, oilalar mustahkamligi yo'lda tashlayotgan qadamlaringiz bardavom bo'lsin, salomat bo'ling. Muhtaram teletomoshabinlar, o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Birgina murojaat bitta mavzu va o'sha mavzu atrofida ko'plab uning tarmoqlariga ham turtki bo'ldi. Ko'plab masalalarda muhtaram mutaxassislarimizning o'zlarini mutaxassisliklardan kelib chiqqan holatda taklif va tavsiyalarini tingladingiz. Mana shu taklif va tavsiyalarni tinglab, unga yarasha xulosa chiqarish o'zingizdan. Bizning niyatimiz har doimgidek oilalar mundarajasi faqatgina yaxshi mavzular bilan boysin va insonlar ko'nglini xira qiladigan, insonlar dilini og'irtadigan mavzular oilalarimiz mundarajasida umuman kuzatilmasin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.